assalomu alaykum o aka sizdan alloh rozi bo'lsin savolim bor edi savol shundayki xotini bo'la turib xotiniga aytmasdan ikkinchi xotinga nikoh o'qitib yashasa bo'ladimi endi nikohni birinchi xotinga nikohlanishlik ruxsati qur'oni karimda bor bo'lganidek ikkinchi uchinchi to'rtinchi ayolgacha uylanish ruxsati qur'oni karimda bor bu ruxsat ma'nosida ya'ni fazilat ma'nosida emas joiz ma'nosida ba'zi ulamolar zarurat ma'nosida aytishgan ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotinga uylanishlikni zarurat yuzasidan qur'oni karimda alloh subhanaa va taolo ruxsatini bergan niso surasida ta alloh taolo marhamat qiladi avuzu minash shaytonr rojiym

bitta vojib deydi alloh taolo o'sha yerdagi fo vujubiyatni ifoda qiladi qur'oni karim bitta bilan yashashlikni vojib degan nimaga ikki uch to'rtga zulm qilib qo'yishlikdan qo'rqsangiz adolatsizlikdan qo'rqsangiz shu nisoning oyatning davomida shunday oyat bor ya'ni valan baynan ti valov harastum degan ya'ni ayollar orasida juda qattiq harakat qilsangiz ham adolat olmaysiz degan ba'zi shoz ya'ni ba'zi odamlar ulamolar ichida mana shu oyatni dalil qilib ikki uch to'rttagacha uylanib bo'lmaydi chunki adolat qilib bo'lmaydi deyapti de alloh taolo yuqorida adolatsizlikdan qo'rqsang bitta bilan yashagin deyapti de. bu joyda adolat qila olmaysan deyapti de. demak mumkin emas degan gapni de, chiqarishgan lekin jumhur ulamolar yo'q chunki bu oyatning amaliyoti sahobalarda ikkita uchta to'rttagacha yashaganlari bor payg'ambar alayhissalotu vassalom ularga ruxsat berganlar bu yuqoridagi gap adolatsizlikdan qo'rqsa ikki uch to'rttagacha degani bu yotish adolatsizligi bittasiga qilgan e, e, ya'ni kechani ikkinchisiga ajratolmasligi ba'zilar bor asosan o'zini xotini bilan yashab kunduzi bir rovga borib kelaman ikkinchi xotinimga deydi bu adolatsizlik ikkinchi xotin to nikohlanib mayli deyishi mumkin nikohlanb olgandan keyin yo' har ikki kunda bir kun kelasan deyishga haqqi bor ayollarga ham buni o'rgatib qo'yishimiz kerak ham aytganmiz ayollar huquqingiz bor tegkuncha tegib olguncha ha ha deb turavering tegib olganingizdan keyin shar'iy haqqingiz haq bor yo'q bir kecha meniki deyishga haqqingiz bor mana shunda ikkinchi xotinni nafsi uchun olib o'yin kulgi uchun olib yurganlarga eshik berkiladi endi ba'zilar aytadiki ba'zi erkaklar savol beradi birinchi xotinimdan ruxsat so'rashim kerakmi ikkinchi xotin olishga desa bizni tajribamiz bunday erkaklar ikkinchi xotin olmasin birinchi xotindan so'rab bu ish qiladigan odam bu ikkinchi xotinni eplolmaydi u ertaga xotin смirno desa qaytib kelib qoladi u uyiga xavfli bu erkak kishi o'zining zarurati holati vaziyatiga ko'ra uylanishligi vojib bo'lib qoladigan vaziyatlarda ikkinchi xotinni birinchi xotindan so'rab uning ruxsati bilan olmaydi olloh ruxsat bergan narsalarda bandadan ruxsat so'ramaydi faqat maslahat ma'nosida sho'ro ma'nosida ayollar bilan birga ya'ni o'zining ayoli ota onasi boshqalarga maslahatni ochsa bo'ladi u yaxshi hamma bilgani yaxshi hech kimga bildirmasdan uylanib olish to'g'ri emas qanaqa ma'noda tajriba ma'nosida to'g'ri emas ertaga u e, bilmagandan keyin e, baribir biladi baribir biladi haligi ayol huquqini bilib kechqurun qolasan desa xudodan qo'rqqan odam qolishga majbur u xotin telefon qiladi topadi hozir lokatsiya bilan eshikni taqillatib kelib qolsa unisi bunisini kallasi urgan er e, balkondan o'zini tashlagan xullas mana shunaqa bo'ladi bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak va o'zi aslida ruxsat berilgan birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotin olishlikka adolat shart qilib qo'yilgan ikki uch to'rtinchi xotin olishlik fazilat sifatida hech qachon jamoaga chiqib mehrobdan tuyib turib da'vat qilinmaydi ikki uch to'rt bu har bir odamning o'zini ijtimoiy oilaviy kelib chiqishiga qaraydi farzand ko'rish masalasi bor u joyda E, yoki imkoniyat darajasi bor boshqa ayollarni ko'chada qolib ketmasligini e'tibori bor juda ko'p narsalar bor shariat bu borasida ham javobni e, to'la to'kis bergan chunki har doim ayollar ko'p bo'ladi ularni ham nikohlarini o'ylab shariat e, ruxsat bergan e, bu demak e, maslahat bilan jiddiy e, o'ylab bunaqa narsalarga shoshilmasdan amal qilishlik e, lozim bo'ladi bizni Facebook tarmağımızda bataryakamız tüge yaptı.